Islomjon, bu nima u, endi sotilib ketdimi, uka? Bahram aka, siz kelguningizcha kanalga chiqaramiz deguncha, aka, o'zi har doim oladigan klientlarimiz bor edi. Kelib olib ketishib qoldi, aka. Klientlarga Yana berdingiz. Obunachilar xafa bo'lib qolmasin, aka. Videoni oxiriga ko'rib tursin, davomi serob, aka. Partiyamiz ko'p bugungi. Aka, mo'la ekish to'rtishda. Hozir siz obunachilaringiz, aka, shular davomidan ekish to'rtishdan, aka, yetuk yetuk bo'g'ozlardan chiqarib beraman, aka. Akalar, kuzatib turaverasizlar. Bugungi qo'ylarimiz serob, akalar, ozgina kech qoldik. Kelgunimizcha mana bu 5 tasi sotilibdi, akalar. Xudo xolasa, narxini sizlarga ma'qul keladigan darajada mana shu ukamiz chiroyli qilib kelishtirib, yo'lida qilib chiqarib berasiz, aka. Aka, arzon qilib chiqarib beraman. Boshladingmi? Aka, videoni oxirigacha ko'rib, laykni tirs etib bosib, aka, kanalga obuna bo'lib qo'ysin. Boshladik. Otangga a? rahmat deb qo'ysin, chiroyli qilib обзор qilib beramiz bugun. Akalar, boshladik. Kuzatishda davom eting. Islomjon. Bahram aka, uni qarang, qo'zlar. Qulog'ini ko'rsating. Mashalloh, akalar. Qulog'ini Biri qo'chqor, qaranglar. Biri sovliq, aka. Oq oq qo'chqor, mana sovliq, mana sovliq qarang, aka. Zo'rdan ekan, a? Ana, aka. Bu qaranglar, Quloq akalar. Qarang, tashash, quloq tashashini jonivorni. Akalar, bo'g'oz qo'ydi, yaxshisini qidiryapti turadingizmi? Mana zo'rlaridan kelibdi, Islomjon, Bahramjon bugungi. aka, bo'g'ozni keyin baqaratingda mana endi, mana endi yetuk yetuk bo'g'ozda Naqiya. Arashanda originali keldi, aka. Mana akalar, xohlasa videoni oxirigacha ko'rib turasizlar. Assalomu alaykum, kanalimizning ashaddiy obunachilari, bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari, bizni muntazam kuzatib kelyapti turgan aka ukalarimiz. Va xohlasa bugun 2026-yil hafta kuniga dushanba ishda boshlangan kun, akalar. Hop, 23 fevral kuni video съёмка larimizni Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida olib boryapmiz, akalar. Haqiqiy bugunga mana zo'rlaridan kelibdi, ko'rib Aka, turibsizlar, bir dona to'shlarini qaranglar. Bodomguldan, aka, ikki dona Arashandan, aka. Akalar, Arashondan da xolasa yaqin bo'g'oz ekan, a, mana. Yerini ko'rsating, aka, jumni ichida o'sini ko'rinmayapti. Mana, Aka, ko'rib ikki turibsizlar. haftaligi bor xolos bu qo'ydi. Rosa bo'lsa. Afg'onga chachishgan shekilli, shu boshqacha ekan, a, shu qo'ya. Bitta. Sifat, aka, Zo'r qo'ydi. ekan. Hop, qachon yetib keldi, Islomjon, bular? Aka, 3-4 kun bo'ldi. Yeb ichardan Yeb sinovdan ichari o'tgan, a? Bir haftaga sinab olishaveradi. Sinovdan o'tkazdik ham, aka. Bir haftaga sinov muddati bu. Haqiqiy oyoq qo'li uzun, yaxshi Aka, variantlardan ekan. videoni bosh etib qo'ydik. Qari quri qo'ymas qo'ylar. Yosh. Aka, birinchi tumsa, ikkinchi tumsa. Birinchi, ikkinchisi ekan. Aka, ko'rib turibsizlar. Yilini hammasiniki naq jonivorlardi. Hop, Islomjon, buni yoshi birinchi, ikkinchi qoringami? Aka, qarang, ko'rsatib o'taman. Bodomgul ikki tish, aka. Mana shu birinchi qoringa bo'g'oz ekan. Uni o'rtadagi turibdi-yu. Hop, U to'rt tishdan oltiga chiqaryapti. uchinchi To'rt. qoringa o'tyapti ekan endi. Uchinchi qorin. Ikkita tuqqan ekan. Aka, mana ikki, mana to'rt tish, aka. Ikkalasini qonidagi to'rini ikkinchi bolalari, aka. Ikkinchi bolasi. Ha, bittadan tuqqan, narigi Mana. tug'magan, aka. Bunisi endi tug'adi. Akalar, haqiqiy tarbiyalab olaman degan akalarimizga tavsiya qilamiz. To'shlarini qarang, yilini jonivor. qarang, aka. Mana haqiqiy Buni qarang. Qo'l tug'adigan bo'lyapti jonivorniki. Quloqni qaranglar, akalar, yuzlarini. Tishini ham ko'rsatib haqiqiy. o'taylik, aka. Mana. Realniy Zo'rlari bo'lsin, mana, akalar. to'rt tish. Bo'yini nima deymiz, Islomjon, buni? Olti tishga o'tyapti. Uni ko'rsatib o'taylik. Mana, tish. akalar, ikki tish. Nima Aka, o'tyapti? bo'yini Bo'yini aka 85 demaylik, aka. 80 plyusga olsin, 82 83 chiqaveradi. 80 plyusga olish o'zi haqiqatdan uni 85 deb. Lekin agar o'lchab qo'ysak chiqadi ham 85, aka. To'g'ri. Endi mayli 1 santimetr Bo'lmasa yo'q. endi obunachilar maza qilsin bugun. Lekin Hop. aka, buni narxi bor-u. 70 75 lik qo'y narxida bo'ladi. Yo'q, arzon chiqadimi bugun, Islomjon? Juda ham arzon chiqadi. Nechi pul deymiz? Uchalasini bir tortirib olaman degan akalarimizga. Aka, 7.5 dan deymi? 7.5 dan desangiz, Yo'q, narxi Kushat, bor. meni chaqirmay qo'ying, men obunachilarga arzon chiqarib beraman deb kelganman bu yerga oldingizga. Aka, har doim arzon chiqaryapsiz. Arzon Aka, chiqaryapsiz. o'zingiz chiqargan qo'yingiz 20 minutda tugadi. Telefon qilishdi. 3 partiya qo'y olib chiqaradi, aka. 3 partiya bo'g'oz chiqaradi. Hammasini bir kishi oldi, aka. Nima deymiz bu narxini, Islomjon? Aka, lekin chikin yo'q. 7 million ham yo'q narx, aka. Yopishtirib aytavering. Aka, 300 mingdan kam bersa 7 millionga. 67 dan. 6 million 700 dan berilsin. 64 danchi, 64 dan berilsin, ro'zani kunida duo qilib qo'yishadi hoji bobolarimiz, xohlasa. Haqiqiy baqaman degan akalarimiz aloqaga Aka, chiqinglar. chiqarishyapti, 7 million ham chiqarishyapti, 7.5 ham chiqarishyapti. Bizda unaqa yo'q narx, aka. Islomjon? Lekin sotgan odam 8 million ham sotyapti, aka, bu qo'yni olib chiqib olib. Aka, bunday gap. Uka, qo'yin yo'qdi deb aloqa chiqsin. Hoji bobolarimiz bo'lsa Toshkentdan, Hop. Andijon, Farg'onadan chiqarib ko'radigan hoji bobolarimiz bor, klientlar bor. Agar o'shalar ko'rib telefon qilsin, yangi klient topib turishgan sotaveramiz, aka. Nechi puldan qilib Aka. beramiz? O'tib bering. Dangal dangal o'tib 100 bering. ming qilmayman. Tekis 6.5 million so'mdan beraman, aka, 200 ming so'mdan o'tib beraman. Dastlabki qayergacha? 7 millionga 500 mingdan kam bo'ladi, aka, lekin 7 milliondan sotyapti sotgan odam. Dastlabki. Olsin Toshkentgacha. Barakasini bersin. Akalar, xudo xolasa dastlabkasi Toshkentgacha dastlabki qilib beriladi. 6,5 million so'mdan. Yosh akalar qo'yda tarbiyalab olaman degan akalarimizga tavsiya qilamiz. Ha. Videoni ko'rib turib, kami bor degansan ham deyishyapti-da bir ikki kishi. Hop, Aka, bo'larimi? 6,5 million so'mdan bo'ladigan narxi. Ha. Agar shunaqa qo'ydi, shunaqa puldan beradigan bo'lsa, munchadan beryapti, 62, 6 milliondan beryapti degan bo'lsa, o'sha pullarni men olaveraman. Mana akalar, u yog'ini kelishib olaverasiz Islomjon. 6,5 million so'mdan dastlabkasi Toshkentgacha tanlab olishga nima deymiz? Menga bittasi yoqdi endi. Hammani cho'ntagi har xil, cho'ntagiga qarab muomala qiladi. Aka, bunday gap. Vodiydan bo'lsa aka 100 ming plyus pul tanlab olishaversin. Hop, Toshkentdan bo'lsa 200 ming plyus pul tanlab olishaversin. Plyus minus bor ekan. Uchalasini bir joyga olishsin, tanlab olishmasin aka. Mana bitta olib qo'yinglar akalar, haqiqiy zo'rlardan akalar. Xudo xolasa telefon qilgan aka ukalarimizni bugun ishi bitadi. Telefon qilib bemalol aloqaga chiqaverasizlar, biz keyingi partiyalarga o'taveramiz. Keyingi partiyaga zo'rlardan bor aka. Arashan ona bola. Pul arzon, yaxshi variantlardan ha. Originallardan. Ketdikmi? Ketdik. Jon bugungi faqat seryozniylardan chiqaraman deb siz qo'ydi ha. Bugungi zo'rlar ekan, bu ikkinchi partiyamiz bor-ku. Universal, har xilidan. Mana aka ko'kidan deyishadimi, qizilidan, sarig'idan, hammasidan chiqdi aka. Qizilidan, novvotidan. Lekin haqiqiy qo'ydi nima deydi? Yosh shkalantidan ekan ha, haqiqiy. Mana haqiqiy zo'rlardan. Mazza qilib yuraman degan akalarimiz aloqaga chiqishaveradi. Yuzni qaranglar akalar, haqiqiy telefon qilib aloqaga chiqib olaverasizlar aka. Tanlab tanlab ko'paytiraman degan odamga bu. Buni ham o'ta tikka qo'yagan ha, tikka qo'yagan ha, to'shini qaranglar, qizilga. Yo'qlari, hamma yo'g'i kelishgan qo'ylar. Afg'on sifat ekan ha buni. Bittasi ha shunaqa aka. Hop, yosh oyligi nima deymiz Islomjon buni? Aka ko'k 4 tish. 4 tish. Hop. Narigi ikkalasi 6 tishdan aka. Ular 3-qoringa bo'g'oz ekan akalar. 3-qorin, xudo xolasa. Haqiqiy zo'r variantidan ekan. Bo'yini nima deymiz Islomjon buni? Aka bo'yini olsin 80 ga olishsin aka. 80 ga olishaveradi ha mana. Bu yiltirni ham ko'rsating, yiltirdi. Haqiqiy zo'r aka, toza kashtan. To'shni qaranglar akalar, haqiqiy uncha-muncha yerda aqa-baqa qilib yuboraman degan qo'y ekan. Tumshug'i og'aribdi, qari ekan, unaqa deyishmasin aka. Ikkita tuqqan qo'y xolos. Ikkita tuqqan, to'g'ri. 3-qorin xudo xolasa. Yurugiga bittadan like bosib qo'yinglar akalar, shu yerga. Hammamizga nasib qilsin shunaqa qo'ylar baq. Necha pul deymiz narxini? Aka bular ham shu birinchi partiya narxida ketaveradi 6,5 milliondan. 6,5 danmi Islomjon? 6,5 million so'mdan emas aka. Buni sal kelishtirib berasiz obunachilarga, chiroyli qilib bering buni narxini. Obunachilar duo qilsin olib. Ularga 7 milliondan 500 mingdan kam bo'ldimi? Aka bularga ham 500 mingdan kam bo'lsin. 6 million so'mdan. 6 milliondan. 6 milliondan. Nima deysiz? Arzonmi aka? Jicha o'tib berasiz Islomjon obunachilarga. Aka 6 millionni hali chiqib chiqargan yo'q bunaqa qo'ydi. Endi siz boshqalarni qo'ying Islomjon. Boshqalar 7 million, 8 million mondaqasini ushlab olib turib, u hali nima zotqa keldi, dollarda chiqaramiz deyishdi kerak yo'q-da. Buni realni bo'laversin, chiroyli qilib o'tib bering obunachilarga, mazza qilsin bugun. Arzon bo'lsin aka. Arzon bo'lsin. Sensatsiya narxi bo'lsin. Arzonroq kelgan aka. Meganchikini yo'q. Videoni qisqa qilaylik-da. Keyingi partiyaga o'tadi. 58 dan 200 mingdan kam bersin aka. 5 million 800 dan dastlabki qaygacha? Toshkentgacha aka. Barakasini bersin. 5 million 800 ming so'mdan akalar. Aloqaga chiqib, telefon qilib ishlaring bitiraverasizlar. Lekin qo'ylarni o'ta bo'lakchalardan chiqyapti bugunga. Qo'ydi, originalini, tozasini olaman. Yaxshisini olaman degan akalarimiz videoni ko'rib turinglar akalar. Olmasangiz ham like-ni bosib, kommentariyada o'zlaringni samimiy fikrlaringni bildirib o'tinglar aka. Buni havas qilgan odam like bossin, obuna bo'lsin. Hasad qilgan odam 100 yilda ham erisha olmaydi bu narsaga. To'ppa-to'g'ri akalar, hasad qilmanglar. Narx qimmat chiqyapti turgan bo'lsa ham qo'llab quvvatlab akalar omadingni bersin deb yozib qo'yinglar. Inshaalloh sizlar uchun video obzor qilishda charchamaymiz. Hammaga mayna qo'ylar nasib qilsa akalar. Keyingi partiyaga o'taveramizmi? Aka ina bolasi bor oxirgi partiyamiz. Ona bolani yaxshilardan kelganmiz Islomjon. Yomonlardan kelgan. Ketdikmi? Ha. Islomjon. Bahram aka uni qarang qo'zlar. Qulog'ini ko'rsating. Mashalloh akalar. Biri qo'chqor, biri sovliq aka. Oq qo'chqor, mana sovliq, mana sovliq qarang aka. Zo'rdan ekan ha. Ana aka. Bu qaranglar akalar. Quloq qarang, tashash, quloq tashashini jonivorda. So'mda chiqarasizmi qilib, dollar demanglar buni, obunachilar qo'rqitib. O, aka bu bo'g'oz narxida chiqadi aka, ona bola. Narxida chiqadi, lekin haqiqiy ona bolani ham zo'rlari ekan ha. Tinig'ini olaman degan akalarimiz aloqa qilib turishasin. Mana haqiqiy zo'rlaridan kelibdi bugun. Bodamga qo'chqorni qarang aka. Qo'chqormi bu? Hech kimni qo'rasida yo'q unaqa qo'chqor. Mana inasi ham zo'r qo'ygan akalar. Yuzini qaranglar, haqiqiy bolani ham yaxshi beribdi, buni ham qulog'i qo'zini qarang aka, turishini. Qo'zini qulog'i ishqib. Bo'lakcha qo'zi bor u. Sovliqmi bu? Bu sog'liq aka. Zo'r ekan, sog'liq bo'lgani yaxshi ekan. Oq qo'zi aka. Demakki o'zidan ko'payib yuraveradi akalar. Hop, nechinchi bolalar Islomjon buni? Xo'p, aka ikkosiniki ham Faqat ikkinchi, ikkinchi, uchinchi bolalar aka, ikkinchi emas, uchinchi bolalar. Uchinchi bolalari. To'rtta olsaga chiqaryapti. Mana akalar, uchinchi bolasi ekan mana shu. Oqniki ham, buniki ham. Sog'lig'ini ishvozi ko'p bo'lyapti, qo'chqorni ham, sog'lig'ini ham. Sog'liq o'zidan ko'payapti Islomjon. Qara. Birpasda ko'payib ketib qoladi. 1 metrgacha o'sadigan qo'ydi bolasi. Inasi ham zo'r ekan. Qo'chqorni 50 qo'y. Qo'chqorga tortgan ekan jonivor. Mana. Islomjon, buni bo'ylarini nima deymiz inalar? Aka 80 ga olishaversin. 80 ga olaverasizlar akalar. Haqiqiy, lekin sovliqni ayda-bayda yo'g'idan yuzlarini qarang. Dumbarasini ham kuzatib qo'ying aka. Akalar, dumbasi ham osilib ketmagan, o'ta pishat ekan. Mana shu qo'chqor akalasini, to'talasini olib qo'yinglar akalar. Zot chiqarib olaman degan akalarimizga tavsiya qilamiz. Seleksiya akalar. Islomjon, Yo'q aka. Narxini nima deymiz? Addin-addinmi? Aka narxini addin-addin qo'yamiz, bitta lomini ham sotilaveradi. Hop, birinchi mana shu oqda aytaylik. Qo'chqor bolasi qo'chqor. Aka 8.5 ga ketaveradi. 8.5 ga ketaveradi. Taqalgan narxi. Hop, Xo'p, aka buni olsin, bu 8 ga ketaveradi. 8 ga 8 million. O'tib beradigan joylaringiz bormi yo'qmi? Men so'ramay, o'zingiz chiqing, bilib o'tib beravering o'zingiz. Aka, buni o'tib beraman, lekin buni o'z yengil etib qo'ya qoldim. Yengil. Qancha dedingiz buni? 8.5. Aka 8 million 400 ga. Aytganim bo'lmasa. 400 ga gap yo'q. 8 million 400 ga bolasi qo'chqor oq. Endi bu qarang, mashalloh. Qo'zini qarang. Jonivor zo'radan ekan, Islomjon. 1000 dollarga beraman deymi aka buni? Yo'q, nima demang, buni chiroyli qilib. 200 ming kam berishaveradi. 7 million 800 ming. 300 ming kam bersin 7 million 700 mingga aka. 77 ga ketaveradimi? 77 ga ketaveradi. 8 million 400 mingga ketaveradi aka. 8 million 400 ga akalar. Oq bolasi qo'chqor. Narigisini bolasi sovuq akalar 7 million 700 ga dastlabki qayergacha? Toshkentgacha. Toshkentgacha dastlabki qilib beradi ukamiz. Ha. Realni olaman degan odam telefon qilsin. Ehtiyot, bu videoni yo kechqurun soat 8-9 da ko'rib telefon qilsak, ololmay qolsak, taravada bo'lamizda aka, kechqurun namozda bo'lishadi. Aka, Telegramdan yozib qo'ysin. Telefon qilsa yo'qsa men taravadan chiqib aka, imkon boricha qaytarib javob beraman. Akalar 24 soat telefonlar yonib turadi, o'chib qolgan bo'lsa, namozda bo'lishlari mumkin akalar. O'shalarni ham e'tiborga olib ketinglar, yo'qosam ertalab telefon qilsalar ham bo'laveradi. Agar telefonni olishmasa Telegramda bor, Telegram bor, shu nomerda. Telegram bor, i nima deydi? Haligindan ham yozib SMS qilib yozib qo'ysalar ham bo'laveradi. 24 soat xohlasa ishlaringni bitirib. Videoni to'xtatmay turing. Bitta egizak arzondan kelib qolgan aka. Arzondan? Uni ham chiqaramizmi? Uni ham chiqarib yuboramiz. Bo'ldi, ketdik-a yo'qsa. Akalar, so'nggi partiyaga egizak so'ragan akalarimizga mana yaxshilaridan egizakchini akalar. Aka, egizakchini bor-u. Arzon narx olaman degan akalarimizga keldi. Biri qo'chqor, biri sovliq. Bitta katta bo'g'oz qo'ydi narxida chiqaraman deganingiz shumi? Kichkina bo'g'oz qo'ydi narxida chiqaraman deganim shu aka. Kichkina bo'g'oz qo'ydi narxida chiqardi. Mana qarang, egizak tumarlari ham bor. Ta yonida naq ikkita bo'lasimi uni aka? Akalar, bittasi qo'chqor, bittasi so'liq, ha? Biri qo'chqor, biri so'liq. Bittasi qo'chqor, bittasi so'liq, lekin bu qaranglar, qo'yib qolibdi, bu yon. To'g'ri. Mana. Qo'yib qolgan aka. Ko'rib turibsiz. Ozgina fursatdan keyin akalar ozgina yem-pem berib tursan, kosasi ham katta ekan, aynasini haqiqatda to'yapti ekan. Shuni bolani shunchalar qilib boqib. Nechinchi bolalari bu Islomjon? Aka 3-bolalari. 3-bolalari akalar, mana ko'rib turibsizlar. 6 tishga endi o'tibdi akalar. Hali yosh. Egizakchini arzonni unaqa 11 million, 12 millionni ko'rib to'yg'an akalarimiz 8 million 700 mingga olishaversin. 8 million 700 ga? Ha, 8 million 700 ga PR emas bu aka. Telefon qilib aloqa chiqqan odam ishi bitadi aka. Bo'lari 8 million 700 mi Islomjon? 8 million 700 oxirgi narx, lekin 1000 so'm o'tib beradi menga. O'tib beradigan yeringiz yo'q. O'tib beradigan joyi yo'q lekin. Mana akalar, xohlasa 8 million 700 ga, lekin arzon bo'ldi to'g'risi. 9,5 deb o'tib bersam ham bo'ladi, lekin uni bo'ladigan narxini aytib qo'yaman. 8 million 700 ga aloqaga chiqaverasizlar. Dastlabki qayergacha? Yo'q bo'lsa bo'ldi. O borib beraveramiz. O'zbekiston bo'yicha yetkazib beradi. O'zbekiston bo'ylab aka buniki. Akalar aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekiston bo'yicha xohlasa yetkazib berishadi mana. Ko'rib turibsizlar. Endi bugunga shularmi Islomjon? Shular aka, oxirgi partiyamiz. Like-ni tirs-tirs bosib aka, kanalga obuna bo'lib, kommentariyada shetgacha ko'rgan bo'lsalar, o'z fikrlarini qoldirib qo'ysin aka. Sizda ya narx sinishda davom etadi ya. Xudo xolasa aka. Negativlar aka, yana bitta gapirib qo'yay. Hop. Negativlar uchun emas bu aka. Xudo xolasa yaxshi niyatda pulimni ko'paytiraman degan akalarimiz bo'lsa, like-ni bosib havas qilishgan bo'lsa aka, xudo xolasa qilib qo'ysin, ularga ham bo'ladi. Akalar, xudo xolasa agar qo'yga pulingiz yetmaydigan bo'lsa, Samimiy fikrlaringni bildiringlar akalar. Sizlarga ham nasib qilsa, mana shu qo'ylarni ko'rib laykni bosib, bizni qo'llab-quvvatlab, поддержка da bo'lib turgan aka ukalarimizdan Alloh rozi bo'lsin. Hammani uyda mana shunaqa qo'ylardan 100 bosh, 200 bosh baqish hammamizga nasib qilsin akalar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.